Xabar bergenimizdik, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Ozarbayjon Respublikasi Prezidenti Ilhom Aliyev mamlakatimizga davlat tashrifini amalga oshirdi. Tashrifning asosiy tadbirlari bugun Ko'ksaroy qarorgohida bo'lib o'tdi. O'zbekiston va Ozarbayjon davlatlar o'rtasidagi munosabatlar misli ko'rilmagan darajaga yetdi. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Ilhom Aliyev buning uchun barcha imkoniyatlarni ishga solishmoqda. Munosabatlarning tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, qisqa vaqt ichida mamlakatlarimiz o'zaro aloqalarning mutlaqo yangi arxitekturasini shakllantirishga, siyosat, iqtisodiyot, madaniy va gumanitar sohalarda uzoq muddatli rejalar, loyiha va dasturlarni ko'rib chiqish uchun samarali platforma yaratishga muvaffaq bo'lishdi. Masalan, O'zbekiston Respublikasi va Ozarbayjon Respublikasi o'rtasida oliy davlatlararo kengash tashkil etish to'g'risida shartnoma imzolandi. U O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi ikki tomonlama hamkorlikni sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Iqtisodiyot bu yo'nalishda ham barchasi mutlaqo yangilandi. Sanoatchilar o'zaro aloqalarni chuqurlashtirish uchun uchta muhim yo'nalishni belgilab olishdi. Bular savdo aloqalarini kengaytirish, sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish, transport va logistika. Mamlakatlar rahbarlari eng yuqori darajada erishilgan kelishuvlarning amalga oshirilishini shaxsan nazorat qilishmoqda. Natijalar aniq. So'nggi yillarda tovar aylanmasi sezilarli darajada oshdi. 2023 yil oxirida u deyarli 232 million dollarga yetdi. Mamlakat rahbarlari foydalanilmagan imkoniyatlar ko'p ekaniga alohida e'tibor qaratib, katta marralarni ko'zlagan holda yangi tashabbuslarni ilgari surishyapti. Rasmiy Toshkent va Boku hududlar o'rtasidagi hamkorlikni faol rivojlantirmoqda. Ikki marotaba O'zbekiston-Ozarbayjon mintaqalar forumi bo'lib o'tdi. Mazkur forumlar yakunlariga ko'ra Samarqand va Ganja, Xiva va Shusha, Buxoro va Lankaran, Qo'qon va Sheki, Namangan va Mingechever, Guliston va Fuzuli, Termiz va Belyasuvar shaharlari o'rtasida hamkorlik bitimlari imzolandi. Madaniy gumanitar almashinuvlar ham izchil kengayib boryapti. Sog'liqni saqlash, ta'lim, turizm, madaniyat, adabiyot, kino, ommaviy axborot vositalari va sport sohalarida qo'shma loyihalar soni ortib bormoqda. Davlat darajasidagi bunday tashriflar mamlakatlarimiz o'rtasidagi siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiya, transport-tranzit, turizm, gumanitar sohalardagi strategik sheriklikni tubdan yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Ozarbayjon Respublikasi Prezidenti Ilhom Aliyev rafiqasi bilan birga davlat tashrifi bilan mamlakatimizga keldi. Yuqori martabali mehmonlar Toshkent xalqaro aeroportida samimiy kutib olindi. Oliy martabali mehmonlar sharafiga ikki mamlakatning davlat bayroqlari ko'tarildi. Faxriy qorovul saf tortdi. Har bir marosim alohida ahamiyatga ega. Shu kuni Ozarbayjon prezidenti rafiqasi bilan Haydar Aliyev ko'chasiga tashrif buyurdi. Taniqli davlat arboblari, siyosatchilar Ozarbayjon xalqining umummilliy yetakchisi yodgorligiga gul qo'yishdi. Yangi O'zbekiston bog'i. Bu yerda Ozarbayjon rahbari an'anaga ko'ra Mustaqillik monumenti poyiga gulchambar qo'ydi.
Ko'ksaroy qarorgohi. Bugun bu yerda Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyevni rasmiy kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Ikki davlat bayroqlari bilan bezatilgan maydonda Ozarbayjon prezidenti sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev oliy martabali mehmonni samimiy kutib oldi va shohsupaga taklif qildi. O'zbekiston va Ozarbayjon davlat madhiyalari yangradi. Yetakchilar faxriy qorovul oldidan o'tib, rasmiy delegatsiya a'zolarini qutladilar. Birgalikda suratga tushildi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev Ko'ksaroy qarorgohida tor doirada uchrashuv va davlatlararo oliy kengashning birinchi majlisini o'tkazishdi. O'zbekiston bilan Ozarbayjon o'rtasidagi strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlarini yanada chuqurlashtirish va kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Davlatimiz rahbari Ozarbayjon Respublikasi prezidentining bu galgi davlat tashrifi tarixiy voqea ekanini alohida ta'kidladi. Уважаемый Ильхом Гейдарович, участники сегодняшнего нашего заседания, сердечно приветствую вас и наших братьев в Узбекистане. O'zbekistonga xush kelibsiz. Hurmatli Ilhom Gaydarovich, bugungi yig'ilishimiz ishtirokchilari, sizlarni, birodarlarimizni chin yurakdan O'zbekistonga xush kelibsiz deyman. Sizning ushbu davlat tashrifingiz tarixidir. Birinchidan, bugun biz ittifoqchilik to'g'risidagi shartnomani imzolaymiz. Siz bilan birgalikda atigi bir necha yil ichida O'zbekiston-Ozarbayjon aloqalarini davlatlar o'rtasida eng yuqori munosabatlar darajasiga olib chiqa oldik. Bu bizning real yutug'imiz. Asosiysi, biz davlatlarimiz xalqlarimizni yaqinlashtirdik. Bir-birimizni chin ma'noda birodar sifatida qabul qilmoqdamiz. Ikkinchidan, ko'p qirrali hamkorligimizni yanada taraqqiy ettirishning samarali mexanizmi sifatida uni yangi aniq mazmun bilan boyitish maqsadida prezidentlar raisligida davlatlararo oliy kengashning birinchi majlisini o'tkazyapti. Biz kelgusi uchrashuvimizga qadar amalga oshiriladigan qo'shma qarorlarni qabul qilamiz. Bugungi zamonaviy dunyoda katta natijalarga siyosiy iroda va o'zaro qo'llab-quvvatlov evaziga erishiladi. Bizda ikkala prezidentda iroda ham, o'zaro qo'llab-quvvatlov ham bor. Хочу искренне поздравить вас, уважаемый Ильхом Гайдарович, успешно проводимыми реформами в Азербайджане. Sizni, hurmatli Ilhom Gaydarovich, Ozarbayjondagi islohotlar muvaffaqiyatli amalga oshirilayotgani bilan samimiy qutlayman.
Biz yaqin qo'shnilar, qardoshlar sifatida yutuqlaringizdan quvonmoqdamiz. Mamlakatingiz jadal rivojlanayotgani, yangi tarmoq infratuzilmalari hisobiga barqaror o'sish ta'minlanayotgan bir vaqtda Ozarbayjon iqtisodiyotini diversifikatsiya qilish strategiyasini hayotga tatbiq etishga muvaffaq bo'ldingiz. Bu esa barqaror ravishda aholi farovonligini oshirishga xizmat qiladi. Davlatning xalqaro maydondagi obro'-e'tibori yuksalib bormoqda. Bu yil Ozarbayjon jahondagi eng yirik xalqaro tadbirlardan Global iqlim sammitini qabul qiladi. Bunday sammit bizning keng qamrovli mintaqamizda ilk bor o'tkaziladi. Bu sizning tashqi siyosatdagi samarali odimlaringiz e'tirofidir. Ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Doimo yoningizda bo'lamiz. Biz ham ushbu sammitga puxta tayyorgarlik ko'ryapmiz. Hurmatli Ilhom Kidarovich, sizning mamlakat hududiy yaxlitligini tiklash va ota-bobolardan meros yerlarni qaytarishdagi tarixiy rolingizni yana bir bor ta'kidlashni istardim. Siz otangizning, xalqingizning buyuk orzusini amalga oshirdingiz. Bugun Qorabog' ko'z o'ngimizda jonlanib, obod hududga aylanib bormoqda. Buni o'z ko'zim bilan ko'rib, xursand bo'ldim. Yirik ijtimoiy infratuzilma va sanoat loyihalari amalga oshirilmoqda. Biz tor doiradagi uchrashuvimizda hududlarimizni rivojlantirish bo'yicha hamkorlikni kengaytirish imkoniyatlarini atroflicha muhokama qildik va alohida yo'l xaritasini qabul qilish, 3-chi hududlar forumini o'tkazish, poytaxtlarda sayyohlik majmualarini tashkil etish bo'yicha kelishib oldik. Hurmatli delegatsiyalar a'zolari, so'nggi bir necha yil ichida O'zbekiston-Ozarbayjon hamkorligi sezilarli darajada kengaydi. Parlamentlar, hukumatlar, vazirlik va idoralar o'rtasida yaqin aloqalar o'rnatildi. Hukumatlararo komissiya, ishbilarmonlar kengashining yig'ilishlari, forumlar, ko'rgazmalar, madaniy tadbirlar muntazam o'tkazib kelinmoqda. Ishbilarmon doiralar o'rtasidagi hamkorlik kengaymoqda. Искренне рад, что уважаемый Ильхом Гайдарович пригласил на нашу встречу лидеров бизнеса Азербайджана. Hurmatli Ilhom Kidarovich, uchrashuvimizga Ozarbayjon biznesining yetakchilarini taklif qilganingizdan chin dildan xursandman. Bu nufuzli tadbirkorlar o'ylaymanki, jiddiy natijalarga erishadi. Ishonchim komilki, bunday muloqot juda samarali bo'ladi. Umuman olganda, ikki tomonlama munosabatlarning bugungi darajasini baholar ekanman. Birgalikda katta hajmdagi ishlar amalga oshirilganini alohida ta'kidlamoqchiman. Lekin hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Kelgusi yili diplomatik munosabatlarimizning 30 yilligini nishonlaymiz. Ushbu sanani katta natijalar bilan qarshi olishimiz kerak. Shu munosabat bilan men asosiy vazifalarga to'xtalib o'tmoqchiman. Birinchi navbatda butun yil davomida kun tartibi bo'yicha jadal siyosiy aloqalar va almashinuvlar jadvalini tayyorlashni taklif etaman. Bundan tashqari, Tashqi ishlar vazirliklarimiz tomonidan yaqinlashib kelayotgan muhim sana munosabati bilan tadbirlar dasturi ishlab chiqilmoqda. Ikkinchidan, kelgusi yil O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlik yili bo'lishi haqida kelishib oldik va 20 ta ustuvor yo'nalishni o'z ichiga olgan dasturlar majmuasini qabul qildik. Tovar aylanmasini karrasiga oshirish va sanoat kooperatsiyasining yangi bosqichiga qadam qo'yish, xususan 3-chi mamlakatlarda amalga oshirish masalasi turibdi. Uchrashuvimiz uchun 2 milliard dollarlik istiqbolli loyihalar portfeli tayyorlandi. Bugun ularning realizatsiyasini biznes doiralar vakillari bilan atroflicha muhokama qilamiz. Bundan tashqari, investitsiya jamg'armasi ham samarali ishlamoqda. Loyihalar bo'lsa, bu fondni har ikki tomondan kengaytiramiz, chunki biznes va real loyihalarni amalga oshirish uchun juda yaxshi yordam. O'ylaymanki, ushbu loyihani qo'llab-quvvatlash vositasi soat kabi ishlashi kerak. Biz ham bu borada qo'llab-quvvatlaymiz. Uchinchidan, transport, kommunikatsiya, energetika va boshqa infratuzilma loyihalarini amalga oshirish orqali mamlakatlarimizning o'zaro bog'liqligini mustahkamlash zarur. Shuningdek, havo qatnovlarini ko'paytirish, yer usti havo transporti tartiblarini imkon qadar soddalashtirish, raqamli yechimlarni joriy etish muhim deb hisoblayman. 4-chidan, madaniyat va san'at, ta'lim, sog'liqni saqlash, yoshlarga va axborot siyosati, sport sohalarida faol almashinuvni davom ettirish zarur. Bugun san'at ustalari, jumladan hurmatli Ilhom Kidarovich bilan birga yaqinda mamlakatlarimiz xalq artistlari unvoniga munosib ko'rgan afsonaviy madaniyat arboblari Farrux Zokirov va Po'lat Bulbul o'g'li ishtirokida qo'shma konsert dasturi bo'lib o'tmoqda. Bundan tashqari, O'zbekiston va Ozarbayjonning yetakchi universitetlari rektorlarining muntazam uchrashuvlari mexanizmini ishga tushirishni taklif qilamiz.
Hurmatli Ilhom Geydarovich, Bakudagi uchrashuvlarimizning birida munosabatlarni rivojlantirishni axborot tahliliy qo'llab-quvvatlash, hamkorligimizning salohiyatini, yangi imkoniyatlarni ochib beradigan qo'shma loyihalarning chuqur tahlilini amalga oshirish haqida gaplashgandik. Mamnuniyat bilan so'z navbatini sizga beraman. Novih vozmojnosti nashego sotrudnitsa, ya s udovolstvom передаю вам слово. Спасибо, уважаемый Шавкат Миромонович, дорогой брат, в первую очередь еще раз хочу выразить благодарность за приглашение. Я с большим удовольствием вновь посещаю братский Узбекистан, рад нашей новой встрече. Ташаккур, Шавкат Миромонович, қадрли бародарым. Аввало, таклиф учун яна бир бор миннатдорлик билдирмоқчиман. Мен дўст Узбекистонга ташриф буйуришдан, янги учрашувимиздан мамнунман. Ta'kidlaganingizdek, tor doiradagi muzokaralarimizda munosabatlarimizning kengaytirilgan kun tartibini ko'rib chiqdik. Hamkorlikning yangi yo'nalishlarini belgilab oldik. Bugun keng doirada davlatlararo oliy kengashning birinchi majlisi doirasida aloqalarimizning dolzarb jihatlarini muhokama qilamiz. Ozarbayjonning hududiy yaxlitligini tiklash haqidagi so'zlaringiz uchun alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Shuningdek, siz ozod qilingan hududlarga bir necha bor tashrif buyurganingiz uchun va albatta Fizuli shahri aholisi barcha ozarbayjonliklar nomidan ozod qilingan hududlarni tiklashda ko'rsatgan yordamingiz uchun alohida tashakkur deyman. Ozarbayjonga xorijiy davlat nomidan infratuzilmani tiklashdagi ilk tuhfa bu Mirzo Ulug'bek nomidagi maktab bo'lib, roparosa bir yil avval ochilgandi. Shu kunda, ya'ni 23 avgust kuni biz siz bilan Fuzuli va Shushada bo'lgandik. U yerda bugun 500 ga yaqin o'quvchi tahsil olmoqda. Отношения между нашими странами, они прошли уже все проверки на прочность, и сегодня отношения выходят на самый высокий уровень. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar vaqt sinovidan o'tib, eng yuqori darajaga ko'tarildi. Ta'kidlaganingizdek, ittifoqchilik munosabatlari bu eng yuksak daraja. Bundan ziyoda bo'lmaydi. Va biz juda qisqa vaqtda siyosiy iroda evaziga bunday maqomga erishdik. Davlatlarimiz, xalqlarimiz bir-biriga juda yaqinlashdi. Ishonchim komil, O'zbekistonda ham, Ozarbayjonda ham jamoatchilik erishilayotgan natijalarni diqqat bilan kuzatmoqda va biz bilan birga quvonmoqda. Geydar Aliyevich Aliyev xotirasiga ko'rsatilayotgan hurmat-ehtirom uchun alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. 2 yil avval O'zbekistonga tashrif buyurganimda biz siz bilan ularning nomidagi bog' va yodgorlik ochilishida ishtirok etgan edik. Kecha ushbu manzilda bo'la turib, yana bir sizning nomingizga tashakkur dedim. Albatta, O'zbekistonning taraqqiyotidan hayratda ekanimni ta'kidlashni istardim. Men Xivada, Samarqandda bo'ldim. Yaqindagi tashrifim ham sizning mamlakatni rivojlantirishdagi dono siyosatingizdan darak beradi. Bu o'z navbatida O'zbekistonning shaharlari, viloyatlari va poytaxti qiyofasida o'z ifodasini topmoqda. А это видно и в том, как преображаются города, как хорошеют столица и регионы Узбекистана. А Узбекистан сегодня это авторитетный член международного сообщества, страна имеет веский голос. O'zbekiston bugun xalqaro hamjamiyatning obro'-e'tiborli a'zolaridan. Mamlakat nafaqat mintaqada, balki jahon maydonida ham o'z qat'iy ovoziga ega. Bu albatta iqtisodiy o'sish bilan ham mustahkamlanmoqda. Davlatning iqtisodiy munosabatlarni qayta qurishga, barcha tarmoqlar kabi bu sohani modernizatsiya qilishga muvaffaq bo'ldingiz. Birodar, O'zbekiston sportchilarining tarixiy g'alabalari bilan ham alohida tabriklayman. O'zimizniki kabi ularning ham yutuqlaridan quvondik. 8ta oltin, musulmon davlatlari orasida 1-chi o'rin va barcha ishtirokchi davlatlar orasida 13-chi o'rin. Bu tarixiy yutuq. Bu sizga sportga qay darajada e'tibor qaratayotganingiz tasdig'i. Siz alohida tilga olgan iqlim sammitining ahamiyati haqida ham to'xtalmoqchiman. Tabiiyki, sizni ham intizorlik bilan kutamiz. Bundan tashqari, ikki tomonlama formatda ham ish olib boryapmiz. Boisi, konferensiyaning o'tkazilishi bu muhim voqelik, lekin kelasi yilda ham raislik qilish jarayonida ko'p ishlar amalga oshiriladi. Ko'p masalalar bizning va Markaziy Osiyoning iqlimi bilan bog'liq. Ikki tomonlama hamkorlik qilishga ham tayyormiz. Yana bir bor taklif uchun, e'tibor uchun minnatdorlik bildirmoqchiman va fursatdan foydalanib sizni ham kelasi yilda Ozarbayjonga davlat tashrifi bilan taklif etib qolaman. Lekin biz siz bilan iqlim sammitida noyabr oyida yana uchrashamiz. Kelasi yil esa sizni davlat tashrifi bilan kutib qolamiz. Совершить государственный визит в Азербайджан
в следующем году, но мы увидимся еще на КОПе в ноябре. Ну а в следующем году ждем вас с государственным визитом. Спасибо. Davlat rahbarlari xalqaro va mintaqaviy kun tartibi yuzasidan ham fikr almashdilar. Ko'p tomonlama tuzilmalar doirasida faol muloqot va o'zaro qo'llab-quvvatlashni davom ettirish masalalarini muhokama qildilar. Yig'ilish yakunida erishilgan kelishuvlarni o'z vaqtida va sifatli amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasini qabul qilishga qaror qilindi. O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi munosabatlar ittifoqchilik darajasiga ko'tarildi. Davlatlararo Oliy kengashning birinchi majlisi yakunida ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi shartnomani imzoladilar va davlatlararo Oliy kengashning birinchi majlisi qarorini qabul qildilar. Davlat rahbarlari huzurida quyidagi hujjatlar imzolandi. Mehnat faoliyati va fuqarolarning huquqlarini himoya qilish to'g'risida hukumatlararo bitim, tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida 2025-2026 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi, savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikni yanada kengaytirish bo'yicha amaliy harakatlar rejasi, maktabgacha ta'lim, kasb-hunar ta'limi, o'rta maxsus, oliy ta'lim va ilm-fan sohasidagi hamkorlik to'g'risida bayonnomalar, 2024-2026 yillarga mo'ljallangan madaniy-gumanitar hamkorlik bo'yicha yo'l xaritasi, 2024-2026 yillarga mo'ljallangan turizm sohasidagi harakatlar rejasi, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va Ozarbayjon Respublikasi prezidenti huzuridagi fuqarolarga xizmat ko'rsatish va ijtimoiy innovatsiyalar davlat agentligi o'rtasida 2024-2026 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi yuristlar malakasini oshirish markazi va Ozarbayjon Respublikasi Adliya vazirligi Adliya akademiyasi o'rtasida hamkorlik to'g'risida bayonnoma, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi va Ozarbayjon Respublikasi Ichki ishlar vazirligi o'rtasida hamkorlik to'g'risida bitim, sud ekspertizasi markazlari o'rtasida hamkorlik to'g'risida bayonnoma. Tashrif doirasida Toshkent va Boku, Shahrisabz va Baylagan, Jizzax va Guba shaharlari o'rtasida hamkorlik to'g'risida bitimlar va boshqa ikki tomonlama hujjatlar imzolandi. O'zbekiston va Ozarbayjon rahbarlari samarali muzokaralar natijalarini sarhisob qilishdi. Ommaviy axborot vositalari vakillari bilan uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev o'tkazilgan muzokaralar yuzasidan o'z fikrlarini bildirdilar. Davlatimiz rahbari Ozarbayjon prezidentining O'zbekistonga davlat tashrifi ikki mamlakat o'rtasidagi ko'p asrlik do'stona munosabatlarni rivojlantirishda tarixiy voqea bo'lganini katta mamnuniyat bilan ta'kidladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tashrifning asosiy natijalaridan biri sifatida ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi shartnoma imzolanganini alohida qayd etdi. Bu O'zbekiston yetakchisi ta'kidlaganidek, davlatlararo hamkorlikni mustahkamlashda yangi sahifa ochilganini anglatadi va tomonlarning ko'p qirrali sheriklikni har tomonlama rivojlantirish yo'liga qat'iy sodiqligini tasdiqlaydi. Tashrif davomida ittifoqchilik munosabatlarini chuqurlashtirish bo'yicha yangi takliflarni ishlab chiqish va amalga oshirishning samarali mexanizmi bo'lishi ko'zda tutilgan davlatlararo oliy kengashning birinchi majlisi ham bo'lib o'tdi. O'zbekiston prezidenti yil boshidan buyon hukumatlararo komissiya majlislari, siyosat va xavfsizlik masalalari bo'yicha maslahatlashuvlar, parlament a'zolari uchrashuvlari, hududlar forumi, shuningdek bir qator madaniy va ishbilarmonlik tadbirlari o'tkazilgani ushbu sammit muvaffaqiyatining poydevori bo'lganiga e'tibor qaratdi. O'zbekiston qardosh Ozarbayjonning ulkan yutuqlaridan xursand. Davlatimiz rahbari qardosh mamlakatda iqtisodiyot, sanoat jadal rivojlanib, aholi turmush darajasi yaxshilanayotganini ta'kidladi. Ilhom Aliyevni Ozarbayjonning hududiy yaxlitligi tiklangani va azaliy Ozarbayjon yerlari qaytarilgani bilan yana bir bor muborakbod etdi. Ijtimoiy infratuzilma va ishlab chiqarish obyektlari faol qurilayotgan Qorabog' qayta tiklanayotganiga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston Ozarbayjonni ushbu oliyjanob ishda bundan buyon ham qo'llab-quvvatlashga tayyor. Ozarbayjon bizning muhim strategik hamkorimiz va ittifoqchimizdir. Bizni mushtarak tarixiy ildizlarimiz va ko'p asrlik do'stligimiz, yagona din, o'xshash madaniyat va an'analar bog'lab turadi. Bularning barchasi har tomonlama hamkorlikni chuqurlashtirish uchun ishonchli poydevor bo'lib xizmat qilmoqda, dedi O'zbekiston rahbari.
Muzokaralar chog'ida prezidentlar ko'p qirrali munosabatlarning barcha yo'nalishlarini, jumladan savdo, sanoat kooperatsiyasi, energetika, transport, qishloq xo'jaligi va madaniyat sohalarini muhokama qildilar. Tomonlar siyosiy muloqotni mustahkamlash, ko'p tomonlama platformalarda o'zaro qo'llab-quvvatlash, parlamentlar, hukumatlar, tarmoq idoralari va hududlar darajasida faol aloqalarni davom ettirishga kelishib oldilar. Barqaror o'sish sur'atlarini namoyon etayotgan savdo-iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish muhimligi ta'kidlandi. Shu munosabat bilan kelgusi yilni O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi iqtisodiy kooperatsiya yili deb e'lon qilish va 20 ta asosiy yo'nalish bo'yicha dastur qabul qilishga kelishib olindi. Kuni kecha biznes forumi samarali o'tgani, unda o'nlab shartnoma va bitimlar imzolangani qayd etildi. Ushbu kelishuvlar doirasida mehmonxona, to'qimachilik klasterlari, tikuvchilik fabrikasini barpo etish, qurilish materiallarini ishlab chiqarish kabi muhim loyihalar amalga oshiriladi. Uchinchi mamlakatlardagi istiqbolli loyihalarda birgalikda ishtirok etish bo'yicha ishlanmalar mavjudligi aytildi. Shu ma'noda bunday loyihalarni ilgari surish maqsadida tashkil etilgan qo'shma investitsiya kompaniyasi muvaffaqiyatli faoliyat yuritayotgani ta'kidlandi. Transport bog'liqligini, shu jumladan Transkaspiy yo'lagini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi. Yetakchilar yashil energiya ishlab chiqarish va uni Ozarbayjon orqali Yevropa mamlakatlariga eksport qilish bo'yicha keng ko'lamli mintaqaviy loyihani amalga oshirishni tezlashtirishga kelishib oldilar. Hududlar o'rtasidagi aloqalarni faollashtirish maqsadida hududlararo hamkorlik bo'yicha yo'l xaritasi qabul qilinadi. Shuningdek, Qo'qon shahrida navbatdagi hududlar forumi o'tkaziladi. Davlat rahbarlari madaniyat, yoshlar va axborot siyosati, ilm-fan, ta'lim va sport sohalarida muloqot va almashinuvlarni kengaytirishga kelishib oldilar. Mamlakatlarimizda har yili o'zaro madaniyat va kino kunlarini, ijodiy jamoalarning ko'rgazma va safarlarini o'tkazish an'anasi endilikda nafaqat poytaxtlarimizda, balki aholimizning asosiy qismi istiqomat qilayotgan hududlarda ham davom ettiriladi. Estrada san'atining afsonaviy yulduzlari Farruh Zokirov va Po'lat Bulbul o'g'lining yuksak xizmatlari e'tirofi sifatida prezidentlar ularga ikki mamlakatning xalq artisti faxriy unvonlarini berishga qaror qildilar. Yakunda davlatimiz rahbari ozarbayjonlik hamkasbiga taklif va tashabbuslarini qo'llab-quvvatlagani uchun minnatdorlik bildirdi. Samarali muzokaralar natijalari O'zbekiston-Ozarbayjon aloqalarini yanada rivojlantirishga kuchli turtki berishiga hamda qardosh mamlakatlar o'rtasidagi do'stlik va ittifoqchilik munosabatlarini mustahkamlashga xizmat qilishiga ishonch bildirdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev ikki mamlakat ishbilarmonlari bilan uchrashuv o'tkazdilar. Tadbirda Ozarbayjonning Pasha Holding, Sokar, Sofas, Agalarov Development, Silkway Group, Matanat, Sarda Group, Azer Gold, Azermash, Ozarbayjon Investitsiya Holdingi, Ozarbayjon Temir yo'llari, Aliat erkin iqtisodiy zonasi va boshqa yetakchi kompaniyalari rahbarlari hamda vakillari ishtirok etdilar. O'zbekiston prezidenti ishbilarmonlarni samimiy qutlab, ularning mamlakatlarimiz o'rtasidagi savdo-iqtisodiy sheriklikni kengaytirishdagi muhim o'rnini alohida ta'kidladi. Уважаемый Ильхом Гайдарович, уважаемые участники встречи, я ещё раз искренне рад сегодняшнего исторического вашего визита в Узбекистан. Узбекистанга хош келипсизлар. Рад встрече с руководителями. Hurmatli Ilhom Gidarovich, hurmatli uchrashuv ishtirokchilari. Bugun O'zbekistonga tarixiy tashrifingizdan yana bir bor xursandman. O'zbekistonga xush kelibsiz. Ozarbayjon va O'zbekistonning yetakchi kompaniyalari rahbarlari, strategik tarmoqlar vakillari, mamlakatlarimiz biznes elitasi bilan uchrashganimdan xursandman. Tashrif dasturi doirasida siz hurmatli Ilhom Gidarovichga prezidentlar boshchiligidagi ishbilarmon doiralardan iborat salmoqli delegatsiyani olib kelganingiz uchun samimiy minnatdorlik bildiraman. Вы привезли с собой солидную делегацию деловых кругов под патронажем президента. Первая наша такая встреча. Я уверен, что будет очень хороший результат. Bu bizning ilk uchrashuvimiz. Aminmanki, natijalar a'lo darajada bo'ladi. Agar fikrimni qo'llab-quvvatlasangiz, men ushbu uchrashuv an'anaviy bo'lishini xohlayman. Biz biznes kompaniyalar bilan uchrashganimizda, ular allaqachon yaxshi tajribaga ega va birgalikda hamkorlik qilish istagi borligini ko'ramiz. Ular avvalo O'zbekistonda ishlashlari hamda ikki tomonlama manfaatli va qulay faoliyatlari uchun barcha sharoitlarni yaratib berishimizga amin bo'lishlari kerak. Shunday qilib bugun men ularni katta qiziqish bilan tinglashga tayyorman.
Chunki jahon mintaqaviy bozorlardagi beqarorlik sharoitida hurmatli Ilhom Geydarovich va men O'zbekiston bilan Ozarbayjon o'rtasidagi savdo-iqtisodiy hamkorlikni kengaytirishga ustuvor e'tibor qaratmoqdamiz. Ushbu jarayonda biznes tashabbuslari va loyihalarni qo'llab-quvvatlash qanday ahamiyatga ega ekanini yaxshi bilamiz. Ushbu stol atrofida Ozarbayjonda ham, O'zbekistonda ham mustahkam o'rniga ega ishonchli kompaniyalar rahbarlari o'tirishibdi. За этим столом сидят руководители и представители ведущих компаний, которые уверенно стоят на ногах и в Азербайджане, и в Узбекистане. И я очень хочу, чтобы сегодняшняя наша встреча была исторической. Bugungi uchrashuvimiz tarixiy bo'lishini xohlardim. Biz hozirgina ommaviy axborot vositalari bilan ko'rishganimizda, men hurmatli Ilhom Geydarovich bilan ittifoqchilik shartnomasini imzolaganimizni ma'lum qildim. Bilasizmi, hech bir mamlakat bilan bunday qisqa vaqtda bunday shartnomaga erishmaganmiz. Nega biz hurmatli Ilhom Geydarovich bilan bunday qisqa vaqt oralig'ida bunday natijaga erishganimiz boisi siyosiy iroda davlatlarni yaqinlashtiradi. Почему мы с уважаемым Ильхом Гайдаровичем вот за короткое время этого достигли? Потому что есть политическая воля сближать страну. У нас и рейсов не было прямых. Bizda hatto to'g'ridan-to'g'ri reyslar bo'lmagan. Bugun haftasiga 4 ta qatnov amalga oshirilmoqda. Samarqand, Farg'ona, Urganch kabi boshqa shaharlarga ham parvozlarni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bu bilan jiddiy shug'ullanamiz. Shunday ekan, siz iqtisodiyotni harakatga keltiruvchi kuchsiz. Jasorat bilan yangilik qilyapsiz. Korxona ochyapsiz. Yangi ish o'rinlari yaratmoqdasiz. Siz iqtisodiy islohotlarning asosiy targ'ibotchilarisiz. Ozarbayjonda ham, O'zbekistonda ham biznes vakillarimiz katta ko'lamdagi ishni bajarmoqda. Я ещё раз рад вас всех видеть в Узбекистане. Особенно вы должны понять, что вся моя команда в любое время вас будет встречать. Barchangizni O'zbekistonda ko'rganimdan yana bir bor xursandman. Siz bir narsani tushunishingiz kerak. Butun jamoam siz bilan istalgan vaqtda uchrashadi va O'zbekistonda o'zingizni qulay his qilishingiz uchun o'zaro manfaatli shart-sharoitlar yaratib beradi. Siz faqat loyihalarni taklif qilsangiz bas. Agar bugun siz uchun O'zbekistonda biznes muhitini yaxshilash bo'yicha takliflaringiz bo'lsa, men bajonidil sizni tinglayman. Mamnuniyat bilan so'zni Ilhom Geydarovichga sizga beraman. С удовольствием хочу слово передать Ильхом Гейдаровичу. Мархамат. Спасибо, уважаемый Шавкат Мирамонович, уважаемые участники встречи. Я, во-первых, хотел бы поблагодарить президента Узбекистана за инициативу провести такую встречу. Скажу, что в моей практике. Рахмат, хурматли Шавкат Мирамонович, хурматли учрешу иштирокчилары. Аввало, мана шундай форматдаги учрешу ташаббуси учун Узбекистан президентига миннатдорлик билдираман. Айтиш керак, менинг амалиётимда бундай учрешу хали бўлмаган. Одатда Бокуга давлат раҳбарларининг ташрифлари давомида биз бизнес форумлар ўтказамиз ва уларда қатнашаман. Уларда давлат раҳбарлари иштирокчиларга қисқа нутқ билан мурожаат қилиш билан чекланишар ва бизнес форумни тарк этишади. Аммо бу ердагидек учрашув икки мамлакат ишбилармон доиралари вакиллари билан тор доирадаги мулоқот менинг фаолиятимда илк бор қайд этилмоқда. Шу сабабли мен Шавкат Мирамоновичга яна бир бор миннатдорлик билдираман. Шунингдек imzolangan hujjatlarning ahamiyatini yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchiman. Birinchi o'rinda ittifoqchilik munosabatlari haqidagi shartnoma. Bu Ozarbayjon tarixidagi 3-chi ana shunday hujjat hisoblanadi. Bunga qadar biz boshqa davlatlar bilan ittifoqchilik munosabatlari yoki ittifoqchilik aloqalari bo'yicha deklaratsiyalar imzolaganmiz. Hozir esa gap shartnoma haqida ketmoqda. Ya'ni dunyoda bundan yuqori turuvchi hujjat yo'q. Bu bizning qisqa muddatdagi o'zaro sa'y-harakatlarimiz natijasidir. Bilamizki, biznes doiralar siyosatning yo'rig'ini juda tez ilg'aydi. Bugun Ozarbayjon va O'zbekiston aloqalaridek eng yaxshi siyosiy munosabatlar dunyoda yo'q. Shu sababli bu bizning tadbirkorlarimizni O'zbekistonga sarmoya kiritishga va hamkorlikda ishlashga undayotgan asosiy omillardan biri hisoblanadi. O'zbekiston это страна с огромным потенциалом, которая сейчас только раскрывает плечи, крылья. Страна, которая одна из немногих, где политическая O'zbekiston ulkan salohiyatga ega, qanotlarni keng yoyib borayotgan kam sonli siyosiy barqaror davlatlardan. Bu barqarorlik prezident siyosati va xalqning prezident siyosatiga munosabatiga asoslanadi.
Va bu biznes uchun ham, biznes kutilmalar uchun ham juda muhimdir. Chunki ishbilarmonlar va investorlar o'z sarmoyalari himoya qilinishini bilishlari kerak. Bu omillarning barchasi juda muhimdir. Men bu bilan Ozarbayjon ishbilarmonlariga murojaat qilyapman va shu o'rinda Ozarbayjon haqida ham aytishim kerakki, bu omillarning barchasi Ozarbayjonga sarmoya kiritish bo'yicha ishlashdi. Investitsiya dasturlarini belgilab olishda o'zbek investorlar uchun yoqimli va foydali bo'ladi. Bugungi kunda biz sanoat, og'ir sanoat, avtomobilsozlik, yengil sanoat, qishloq xo'jaligi, paxtachilik, ipakchilik, bog'dorchilik, turizm, mehmonxona biznes kabi sohalar bo'yicha investitsiya dasturlarini belgilab olganmiz. Bular hozir amaliyotda bo'lgan asosiy yo'nalishlardir. И это только основные направления, где уже работа идёт. Еще один немаловажный момент хотел бы отметить, то что инвестиции идут с двух сторон. Yana bir ahamiyatli holat shundaki, investitsiyalar oqimi ikkala tomondan ham kelyapti. Bu vaziyat ham Ozarbayjon amaliyotida kamdan-kam yuz beradi. Odatda Ozarbayjonga keladigan xorijiy kompaniyalarning ko'pi neft-gaz sohasiga sarmoya kiritishga harakat qilishadi. Boshqa sohalardagi investorlar esa pudratchi sifatida ish yurishga urinishadi. Bizning holatda esa investitsiyalar parallel yo'nalishda rivojlanadi va tarmoqlar ham ancha kengaymoqda. Va so'zim so'ngida biz o'zaro kelishib olgan yana bir yo'nalishimiz bu biznes loyihalarini informatsion qo'llab-quvvatlash, ya'ni Ozarbayjon ishbilarmon doiralari O'zbekistonda nimalar yuz berayotgani, qanday yirik loyihalar amalga oshirilayotgani, biznes uchun qanday imkoniyatlar borligi haqidagi axborotlardan xabardor bo'lish kerak. Barchangizga e'tiboringiz uchun tashakkur. Спасибо вам за внимание. O'z navbatida ikki mamlakatning yetakchi kompaniyalari rahbarlari ko'rsatilayotgan e'tibor uchun O'zbekiston va Ozarbayjon prezidentlariga minnatdorlik bildirib, yangi kooperatsiya loyihalarini amalga oshirish bo'yicha aniq rejalari haqida ma'lumot berdilar. Ishbilarmonlar bilan uchrashuv yakunida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev kooperatsiya loyihalarini ishga tushirish marosimida ishtirok etdilar. Toshkent shahrida mehmonxona va turar joy majmualarini barpo etish, Qashqadaryo viloyatida qurilish materiallarini ishlab chiqarish, Ozarbayjonda to'qimachilik klasterlari hamda tikuvchilik fabrikasini tashkil etish va boshqa loyihalar shular jumlasidan. Prezidentlar ushbu loyihalarga start berar ekan, ular o'zaro tovar ayirboshlash hajmini oshirish, zamonaviy ishlab chiqarish quvvatlari va yangi ish o'rinlari yaratishga xizmat qilishini ta'kidladilar. Данный визит приобретает особое значение. Mazkur tashrif muhim ahamiyat kasb etadi. Sababi bugun davlat rahbarlari mamlakatlarimiz o'rtasida ittifoqchilik aloqalarini o'rnatish to'g'risida bitim imzolashdi. Bu siyosiy munosabatlarning eng yuqori darajasi degani. Shuningdek, bugun muzokaralar chog'ida ta'kidlanganidek, ikki davlat o'rtasidagi uzoq yillik mustahkam aloqalar endi yangi bosqichga ko'tarildi. Shuningdek, tor va keng doiradagi uchrashuvlar yakunlari bo'yicha yana qo'shimcha kelishuvlar imzolandi. Qolaversa, prezidentlarimiz qator yangi vazifalarni amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar berishdi. Davlat idoralari va biznes vakillari birgalikda 3-chi davlatlarda yangi loyihalarni boshlash arafasida. Biz qardosh O'zbekiston bilan aloqalarimizni mustahkamlashdan juda xursandmiz. Hozirgi kunda O'zbekiston tashqi siyosiy maydonda muhim sanaladi. Bularning barchasi xalq manfaati yo'lida prezidentingizning qilayotgan sa'y-harakatlari natijasidir. Ozarbayjon mamlakatimizning vaqt bilan sinalgan ishonchli strategik hamkori va qardosh davlatdir. O'zbekiston va Ozarbayjon qadim zamonlardan beri va yangi tarixda ham do'stona munosabatlarni saqlab kelmoqda. Ikki mamlakat yetakchilari o'rtasidagi o'zaro ishonch va samimiy hurmatga to'la muloqotlari davlatlararo munosabatlarni yanada yuqori bosqichga olib chiqishda asosiy omil bo'lmoqda. Oliy darajadagi muzokaralar natijasida ko'plab hujjatlar, jumladan strategik sheriklikni chuqurlashtirish va har tomonlama hamkorlikni rivojlantirish to'g'risidagi deklaratsiya imzolandi.
O'zbekiston va Ozarbayjon davlatlari oliy kengashining birinchi qarori sifatida ikki davlat o'rtasidagi ittifoqchilik aloqalarining o'rnatilishi va mustahkamlanishi tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan voqea bo'ldi va ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarning mutlaqo yangi darajaga ko'tarilishiga hech qanday shubha yo'q. Ikki tomonlama munosabatlar tarixida ilk bor oliy davlatlararo kengashni tashkil etildi. Ushbu hujjatlarning imzolanishi davlatlarimiz manfaatlari va rivojlanishlarining pirovard maqsadlari bir-biriga mos kelishini, ko'p qirrali va teng huquqli sheriklikni faollashtirish uchun qulay shart-sharoit yaratishga tayyorligini namoyon etadi. Ozarbayjon O'zbekiston uchun mamlakatimizning Janubiy Kavkazdagi strategik hamkori bugundan boshlab va eng yaqin qardosh davlat hisoblanadi. O'zbekiston bilan Ozarbayjon orasidagi hozirgi aloqalar har tomonlama yangi darajaga chiqildi. O'zbekiston bilan Ozarbayjon o'z mintaqalarida ulkan salohiyatga ham ega, asosiy strategik mavqega egaligi mana shu ikkala davlat uchun iqtisodiy nuqtai nazardan istiqbolli sheriklik bazasini yaratib beradi. Shu iqtisod bo'yicha juda ko'p rejalarimiz bor. Bugun ham mana yangidan yangi kelishuvlar, kecha bo'lgan biznes forumda, bugungi bo'lgan mana oliy davlatlararo kengashda ham yangi kelishuvlarga bo'ldi. Va aytildiki, endi 20 ta soha bo'yicha katta programma qabul qilindi. 2024 yil ikkala prezidentimiz tomonidan O'zbekiston va Ozarbayjonning ko'p qirrali munosabatlarini intensiv rivojlantirish yili deb e'lon qilingan bo'lsa, 25 yil mana O'zbekiston Ozarbayjonning iqtisodiy kooperatsiyasi hamkorligi to'g'risida yil deb e'lon qilindi. Shuni inobatga olib, biz ham mana yangi planlarimizni har bir soha bo'yicha bu hududlar bilan birgalikda sohalar bo'yicha, vazirliklar soha idoralari bo'yicha yo'l qo'yamizki, har bir sohada katta-katta loyihalar hammasini amalga oshirish bo'yicha ham mana kelishib olamiz. Благодаря политической воле наших президентов отношения между двумя братскими странами развиваются. Prezidentlarimizning siyosiy irodasi tufayli mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar dinamik tarzda rivojlanib bormoqda. Biz buni barcha soha vazirliklari tomonidan qilingan bayonotlardan ham ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa, energetika tarmog'i eng muhim yo'nalishlardan biri sanalib, tarmoqning barcha tizimlarida izchil ishlar olib borilmoqda. Neft, gaz deysizmi, xizmat ko'rsatish va hatto kadrlarni tayyorlashda ham ikki tomonlama qo'shma hamkorlik o'rnatilmoqda. O'zbekiston, Ozarbayjon va Qozog'iston bilan hamkorlikda yashil energetika yo'nalishida ham qo'shma yirik loyihalar ustida ishlayapmiz. Ulardan biri yirik yashil energetika markazini Ozarbayjonda tashkil qilib, u yerdan Yevropaga chiqish. Bunga O'zbekiston ham juda katta qiziqish bildirmoqda. Sababi, bugungi kunda mamlakatingizda bu yo'nalishda tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Umuman olganda, yuqorida ta'kidlaganimdek, amaliy jihatdan deyarli barcha yo'nalishlarda samarali hamkorlikni yo'lga qo'ymoqdamiz. Я думаю, что мы охватываем, как я уже отметил, практически все сферы. Hozirgi kunda o'sha Ustyurt hududi bizda eng potensial hudud hisoblanadi. Umuman geologik qidiruv yo'nalish bo'yicha ham, qazib chiqarish bo'yicha ham va shu yo'nalishda uzoq muddatdan beri dastlabki materiallarni o'rganish olib borildi va Ozarbayjonning o'sha yetakchi Sakar kompaniyasi bilan bizning O'zbek nefti gaz kompaniyasi bilan kelishuv imzolandi. Birgalikda o'sha yangi hududlarni chuqurroq yerlarni, ya'ni birinchi seysma razvedka, geologik razvedka va keyin burg'ulash ishlarini qilib yangi konlarni ochish bo'yicha qidiruv ishlarini amalga oshiramiz. Yashil energetika bo'yicha o'sha avvallar aytganimizdek, biz mana hozir qo'shma korxona tuzishga va qo'shma korxona doirasida konsultantni jalb qilishda dastlabki texnik iqtisodiy asosni tayyorlashni tezlashtirishni kelishib oldik. Hukumatlararo kelishuv va mana o'sha COP29 Bakuda bu noyabrda bo'ladi, unga tayyorlaymiz va albatta tezroq barcha hisob-kitoblarni yakunlagandan keyin hamkorlarni jalb qilgan holda loyihani tezlashtirish niyatimiz bor. Bunga mana hozirni o'zida Osiyo taraqqiyot banki juda katta qiziqish bildirdi va bizni mana uch tomonlama uchrashuvlarimizda mana yaqinda bo'lib o'tgan uchrashuvda ishtirok etdi va hozirgi kunda mana xat berib, dastlabki bosqichlardan texnik ko'mak ko'rsatish, umuman shu yo'nalish loyihaga moliyalashtirish tashkil qilishga ham qiziqish bildirdi. Nafaqat u, balki yetakchi kompaniyalar, Aquapower, Mazdarga o'xshagan kompaniyalar ham hozirdan ushbu loyihaga kirish ishtiyoqini bildirishyapti. Albatta, oxirgi yillarda Ozarbayjon bilan juda ham aloqalarimiz kengayapti, ayniqsa qishloq xo'jaligida. Ozarbayjonning tajribasi qishloq xo'jaligida, ayniqsa qishloq xo'jaligini sug'urtalanganligi va fermerlarga kafolatli mana shunday moliyalashtirish yetkazib berilganligi, bu albatta bir model sifatida biz qarayapmiz. Biz Ozarbayjonning mana shu sug'urta tizimini hozir qonunchiligimizga olib kiryapmiz. Qolaversa, yangi ekin turlari
albatta fundukni mana boshladik. Fundukni seleksiyasi, onalik plantatsiyalarini yaratish bo'yicha alohida qadam qo'yganmiz. Ozarbayjonlik do'stlarimiz, mana hamkorlarimiz bizga mana shuni bir beg'araz funduk ko'chatlarini yetkazib berish bo'yicha kelishuvlarga erishganmiz. Bu borada ilmiy hamkorlikni ham kengaytirdik. Paxtachilik sohasida mana hamkorimiz vazirimiz iltimos qildilar. Hozir bizdagi klasterlar tizimini bular o'rganishyapti va paxtachilikda to'qimachilik klasterlarini, paxtachilik to'qimachilik klasterlarini birinchi qadamni qo'ydik, Ozarbayjonda tashkil qilyapmiz. Eng katta hozir global mana iqlim o'zgarishlarida birgalikda qishloq xo'jaligini moslashtirishimiz kerak. Ozarbayjonda ham mana hozir shu guruch yetishtirish bo'yicha biz yordam bermoqchimiz. Bizning eng mana shu suvga chidamli navlarimiz bor. Hozir yo'l xaritalarimizga belgilab oldik. Keyingi yillardan Ozarbayjon bilan mana guruch sohasida ham yangi aloqalarni yo'lga qo'yamiz. В целом во всех направлениях отношения между нашими ведомствами, которые занимаются туризмом. Umuman olganda turizm yo'nalishidagi vazirliklarimiz va ishbilarmon doiralarimiz o'rtasida o'zaro aloqalar rivojlanmoqda. Hozirgi kunda davlatlar aro bir oyda 40 ga yaqin aviareyslar amalga oshirilyapti. Sayyohlar oqimi ham kundan kunga ortib bormoqda. 1-avgust holatiga ko'ra turistik almashinuv qariyb 26% ga oshganini kuzatishimiz mumkin. Biz bu bilan to'xtab qolmaymiz, boisi hali foydalanilmagan salohiyatimiz mavjud va o'zaro aloqalarimizni rivojlantirish davlatlarimiz rahbarlari tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. O'zbekiston va Ozarbayjon ulkan turistik salohiyatga ega. Bu madaniy merosimiz, tibbiy turizm, tog' chang'i turizmi bilan bog'liq. Tog' chang'i kurortlarimiz o'rtasida bitimlar imzolangan, ularning barchasi alyans tarkibiga kirgan. O'zbekiston Ozarbayjonda bo'lib o'tadigan turizm bo'yicha barcha tadbirlarda ishtirok etadi. Xuddi shuni Ozarbayjon ham O'zbekistonda tashkil etilayotgan turizmni rivojlantirish bilan bog'liq tadbirlarning faol ishtirokchisidir. Yaqindagina 18 ga yaqin turistik kompaniyalar vakillari O'zbekistonda ko'rgazmada qatnashib, o'z salohiyatini namoyish qildi. Albatta, bu kabi uchrashuvlar har bir tomon uchun ham katta imkoniyatlarga yo'l ochadi. Bu borada ikki davlat rahbarlari tomonidan aniq topshiriqlar berilgan va biz ushbu ko'rsatmalarni albatta bajaramiz. Sosiyalni glav государств, которые мы, конечно же, будем выполнять. Muhtaram prezidentimizning tashabbusi bilan ikkita davlat o'rtasida oliy ta'lim tizimida juda munosabatlarimiz yuqori darajaga chiqqan. Bu ham ilmiy yo'nalishda, ham talabalarimizni almashinish yo'nalishida, ham professor o'qituvchilar almashinish dasturi asosida natijalarini ko'ryapmiz. Hozirgi kunda 15 dan ortiq universitetlarimiz Ozarbayjon universiteti bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishgan. Buni aniq bir namunasi sifatida Toshkent ximiya texnologiya universitetining hozirgi kunda Ozarbayjonning neft universiteti bilan hamkorlikda qo'shma ta'lim dasturini boshlashi, O'zbek tili va adabiyoti universiteti Ozarbayjon universitetlari bilan birgalikda O'zbekiston madaniyati, tili, adabiyoti yo'nalishida hamkorlikda madaniyat markazlarining tashkil etilishi oliy ta'lim o'rtasidagi amalga oshirilayotgan bir amaliy ishlarimiz deb hisoblaymiz. Kelajakda biz mana protokolga bugun qo'l qo'ydik. Bu protokolning asosisi birinchi navbatda bizning talabalarimizga o'zaro almashinuv dasturlarini imkoniyatini yaratib berishimiz kerak. Birinchi navbatda turizm yo'nalishi. Bilamizki, turizm Ozarbayjonda yaxshi yo'lga qo'yilgan va unda o'rganadigan joylarimiz juda ko'p. Bundan tashqari Ozarbayjonda neft sohasida va neft qaytarish sohasida ham katta tajribaga ega. Mana shu yo'nalishda ham biz kadrlarni hamkorlikda tayyorlash, yo'nalishda professor o'qituvchilarimizning malakasini oshirish va yangi yo'nalishlarda ilmiy tadqiqotlar ishlariga kelishib oldik. Bugun ikki xalqni bir-biriga yakdil qilgan niyatlar ko'p. Mushtarak bo'lgan maqsadlari bizni o'zaro bog'lab turgan manfaatlar talay. Shular orasida o'zbek ozarni birlashtirishda qadriyat darajasiga ko'tarilgani bu shubhasiz madaniyat. Axir ikki mamlakat o'rtasidagi madaniy va ma'naviy aloqalar chuqur tarixiy ildizlarga ega. Bu munosabatlar asrlar davomida rivojlanib borib, g'oyaviylik va mohiyat nuqtai nazaridan bir-biriga hamohang shakl va mazmun jihatidan uyg'unlik kasb etib ulgurgan. O'zbek va Ozarbayjon xalqlarining atoqli namoyandalari jahon madaniyati, ilm fani va adabiyotiga birgalikda birdek beqiyos hissa qo'shgan. Ikki xalq adabiyotining buyuk vakillari Alisher Navoiy, Nizomiy Ganjaviy, Muhammad Fuzuliy nomlari va bebaho merosi O'zbekiston va Ozarbayjonda behad e'zozlanadi, teng asrab avaylanadi va chuqur o'rganiladi. Bakuda Alisher Navoiy, Toshkentda esa Nizomiy Ganjaviy haykallari bor. Har ikki mamlakatda yuqori darajada turli madaniy tadbirlar o'tkazilishi muntazam an'ana kabi. Ikki tilda yangragan maqom, milliy ohanglarni birdek qabul qilish, undan ilhom olishi
esa shourumizda tabiiy jarayonlardik. Bugun prezidentlarning irodasi va sa'y-harakatlari tufayli xalqlarimiz yanada yaqinlashdi. Davlatlararo munosabatlar ittifoqchilik darajasiga ko'tarildi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev rafiqalari bilan birgalikda ikki mamlakat san'at ustalarining konsertida ishtirok etishdi. Tarix qadriyatlardan rang olgan rangorang chiqishlar o'zbek va ozarbayjon xalqlarining ko'p asrlik do'stligi shu tarzda yana bir bor tarannum etildi. Bir-birini sog'ingan qalblar taskin oldi, shukuhga to'ldi. Aslida O'zbekistonda ham Ozarbayjonda ham ikki mamlakat madaniyat arboblarining ijodiga katta hurmat va mehr bilan qarashadi. Prezidentlar farmoni bilan afsonaviy xonandalar Farruh Zokirov va Po'lat Bulbul o'g'liga xalq artisti faxriy unvonlari berildi. Nafaqat mas'uliyat, bu katta sharaf. Nafaqat men uchun qolaversa butun san'atkorlar, bizning madaniyatimizga, bizning madaniy qadriyatlarimizga. Men bu unvonni, bu sovg'ani avvalambor shunday qabul qilamanki, bu bizning hali aytganimdek xalqimizga, O'zbekistonimizga bo'lgan yuksak hurmat, ehtirom. Endi bu bejiz emas hammasi. Chunki juda ham ko'p bizlarni birlashtiradigan narsalar juda ham ko'p san'at olamida, madaniyat olamida. Endi mana uzoq ketmaylik. Meni dadam Karim Zokirov buyuk san'atkor, ozarbayjonlik Bulbul Mametov, Po'lat Bulbul o'g'lini dadalari o'sha Bulbul Mametov Toshkentga gastrolga kelganda o'sha Ko'rog'li operasini birlashib aytishgan. Bizning dadalarimiz boshlagan an'analarni, o'sha narsalarni biz davom ettiryapmiz. Endi yana takroriy aytmoqchi edimki, nafaqat bu men uchun sovg'a yoki bir sharaf. Bu butun xalqimizga, butun bizning san'atkorlarga deb bilaman. Bu umumiy hammamizni yuz ko'zimiz va albatta mana ayniqsa oxirgi yillarda bu do'stlik yana kuchayapti, yana zo'rayapti. Bu albatta bizning mamlakatlarimizning rahbarlari Ilhom Aliyev va qolaversa bizni juda ham hurmat qiladigan, yaxshi ko'radigan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev hissalari juda ham katta. Avvalambor tinch moviy osmon tagida yashayapmiz, unga nima yetsin. Demak, tinchlik bo'lsa san'at rivojlanadi, tinchlik bo'lsa bayramlar yarashadi. Bizsiz azaldan bizim xalqlarimiz do'st bo'lib, qardosh bo'lib. Mənim atam Bülbül SSR xalq artistləri 50-ci illərdə burada Daşkənddə Koroğlu operasını ifa edib, tez-tez Üzbəkistana gəlib gedirdi. Biz də uşaqlıqdan Üzbəkistana böyük məhəbbətlə, hörmətlə yanaşırdıq. Və mən çox şadam ki, son illər bizim hörmətli prezidentlərimiz Şəfqət Mirzoyev və İlham Əliyev bizim dostluğumuzu, qardaşlığımızı yeni bir pilləyə qaldırıblar, yeni bir mərhələyə qaldırıblar. Artıq dost, qardaş ölkələr rəsmi olaraq da strateji partnyorluq, qardaşlıq, dostluq. Bilirsiniz ki, son zamanlarda hörmətli Özbəkistan prezidenti iki dəfə Şuşada olub. Mən çox şadam, mən onu Bülbülün evində görmüşəm və orada onu qarşılamışam. Xanımı ilə bir yerdə mənim üçün bu böyük bir şərəfdir. Sonra bilirsiniz ki, Üzbəkistan Füzuli şəhərində məktəb ki, bu ildən bu məktəb başlayacaq işləməyə biz dərin təşəkkürümüzü bildiririk və mən o qədər həyəcanlıyam ki, indi söz tapa bilmirəm. Mən çox minnətdaram. Çalışacağım ki, bu fəxri adı həmişə yüksəklərdə gəzdirim və ona layiq olum. Çox sağ olun. Azərbaycan, Özbəkistan bir ürəkdir, bir candır. İkisi də bizim üçün əziz doğma məkandır. Fərruh Əkə Zəkirovdun həm yaradçı, həm rəhbəri bolqan, yalı ansamblı tanımayan adam olması kərək bütün cəhanda. Namud, bütün cəhanda tarxalqan bir ansamblı o. Mana o kişilərə Azərbaycanın xalq artisti ünvanı verildi. Bu nəmədən dəlalət verədi. Bugün şunun təntənəli təqdimatı mərasimiyyən bola vuradı. Şunundək, Azərbaycanın böyük kompozitoru və müğannisi, siyasətçisi Polat Bülbüloğlu da Özbəkistanın dostluq ordeni
verilgen memleketin iki devletin kaysi derecede yakınlığından delalet verdi. Bu hamı nerseden evvel, hamı nerseden evvel şu iki de devlet rehberinin yani muhterem Şevket Miramanoviç Mirziyoyev ve İlham Geydaroğlu Aliyev cenablarının aklını alıp bargan içki ve teşki siyasetinin mantığı neticesi deyip öyle yapmam. İnşallah bundan keyinki yutuklarımız bundan ham katta bola degen ümitle ben. Büyük astronomi eliminin dahisi, dahası, büyük padişah Mirza Ulugbek'in en sevgili şagirdi Ali Kutçu kim bolgan? Azerbaycan oğlanı bolgan. Biz eğer nazar salsak klasiklerimizin eserlerine onların bir bürosu bile münasibetine şu dostluktun, kardeşliktun tarihi tamırları bir bürosu bile hangi bağlanganlığını ko'ramiz. Ikki xalqning ruhiy olamini oziqlantirgan durdona namunalar gerçak ikki tilda, lekin tarjimaga muhtoj bo'lmagan sahna chiqishlari shu tarzda ko'rsatdi. O'rtadagi uzoq masofaga qaramasdan ajoyib va olijanob ittifoqning chinakam misoli. Azali do'stlikka aytilgan ashorlar esa xalqlarimizning bugungidek bir-biriga muhabbati, ehtiromi bor ekan, hech qachon nihoyat topmaydi. Azərbaycan, Özbekistan dostluğu, qardaşlığı daim olub, yenə olacaqdır. Bugün isə daha da möhkəmlənməkdədir, gördüyünüz kimi. Mən özüm iki ölkənin xalq artisti olduğum üçün çox şanslıyam, çox bəxtliyəm ki, bu günləri hər iki ölkə, Özbekistan kimi gözəl bir dövlətin, həm öz ölkəmin, Azərbaycanın xalq artisti olaraq məmnunluq duyuram və iki dövlət başçısına, cənab prezidentlərə öz dərin minnətdarlığımı bildirirəm bu adam mənə layiq gördükləri üçün və bu günlər alqışlayırıq, hər birimiz prezidentlərimizin yanındayıq. İki dövlət, iki millət olaraq sıx birləşmişik və dəstəkləyirik bu qardaşlığı, bu dostluğa. Çox sevinirik, çox mehriban, gözəl Özbək xalqına biz heyranıq. Mən Özbəkistanın hər bir tərəfində konsertlər oldu mənim. İstər Daşkənddə, Xarəzmdə, Urgəşdə, Xivədə, Navaidə, Buxarada, Səmərqənddə, Termesdə və Qarakalpakistanda çox konsertlərim oldu. Hər bir yanında böyük bir sevgi, hörmət gördüm, sevinç gördüm. Azərbaycana olan sevgilərini münasibə, Azərbaycan musiqisinə və mən özüm də sevə-sevə Özbək musiqilərinə müraciət eləyərək xalqın sevgisini gördüm. Və bu günləri istər mədəni, istər iqtisadi əlaqələrimiz, dövlət başçılarımızın rəhbərliyi ilə daha da möhkəmlənib. Bu günləri biz çox şadıq, çox xoşbəxtik ki, bizim iki dövlət, qardaş dövlətimiz belə bir-birinə böyük sevgi, məhəbbətlə gedirik. Gəlirik və bu tədbirlər yaranıb. Və mən bir şeyi daha qeyd etmək istəyirəm ki, bugün də Özbəkistandayıq, bir dövlət başçılarımızın görüşü olacaq və biz bu tədbirdə çıxışımızdan çox məmnunuq və yenə də öz doğma insanlarımızın arasında özümüzü hiss edirik. Heç özümüzü kənar hiss etmədik. Doğma bizim üçün əziz Özbəkistana eşq olsun, yaşasın Azərbaycan, Özbəkistan dostluq, qardaşlıq münasibətləri. Axırki illərdə Özbəkistan və Azərbaycanın o'sha qadim do'stligi qaytyapti deb bemalol aytish mumkin. Va bu mana shu iliq munosabat eng avvalo hurmatli prezidentimiz va umuman Azərbaycan prezidenti ikkita rahbarlarini siyosiy irodalari bugun hamma eshiklarni ochib bergan har bir yo'nalish uchun. Bu nimadan darak beradi? Ya'ni oxirgi yillardagi mana shu tashriflar, o'zaro iliq munosabatlar umuman har qanday xalqaro siyosatni eng yuqori pallasi o'laroq bu xalq diplomatiyasiga aylandi deb buni ayta olamiz. Azerbaycan va O'zbekiston o'rtasida haqiqatda oddiy fuqarolar munosabati juda ham yuqori darajaga ko'tarilib ketdi. Bu eng kutilgan, eng
oliy maqsadimiz ham shu bo'lgan. Bugun Ozarbayjon bilan o'sha eng yuqori nuqtalardagi do'stona munosabatga erishdik deb ayta olaman. Biz mana qator yana o'zimizning yo'nalishimizda, madaniyat yo'nalishida yana qator yo'l xaritasini tasdiqlayapmiz. Yo'l xaritasida yanada juda ham ko'proq qiziq-qiziq bir hamkorliklar nazarda tutilgan. Bu jumladan mana allaqachon boshlangan ish bugun Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar romanini bugun Ozarbayjon teatrlari sahnalashtiryapti. Ozarbayjon tilida Ozarbayjonlarning qator pyesalarini O'zbekiston teatrlari sahnalashtiryapti. Nizomiy Ganjaviyning asarlari va Alisher Navoiyning asarlari har ikki tilga tarjima qilingan. Men o'ylaymanki, o'sha xalq diplomatiyasi mana shu ishlarni amalga oshirishda madaniyat xodimlari yoki ijodkorlar bemalol o'zlari hamkorlik qilayotganini o'zi biz bugun erishgan eng yuqori darajadagi yutug'imiz deb o'ylayman. Ozarbayjon va o'zbek xalqlari qadim-qadimdan ildizi bir, madaniyati, tarixi bir, dini bir xalqlar, qardosh xalqlarimiz. Mana shu qardoshlik asrlar bo'yi davom etib kelyapti. Chambarchas uzviy bog'langan bizning ildizlarimiz. Bugungi kunda Ozarbayjon va O'zbekiston mamlakatlari o'rtasida juda keng har tomonlama hamkorliklar yo'lga qo'yilgan. Albatta, bunda mamlakatimiz prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning tashqi siyosatda olib borayotgan sa'y-harakatlari va shunga javoban Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyevning olib borayotgan siyosatlari natijasida mana shu ikki xalq o'rtasidagi do'stlik mustahkamlanib bormoqda va mana bugun kunga kelib mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlik ittifoqchilik darajasiga ko'tarilib bormoqda. Ya'ni bu nimalarda ko'rinadi? Eng birinchi o'rinda bizning iqtisodiy hamkorligimizda tovar ayirboshlashning yildan yilga oshib borayotganligida ko'rinadi va yana albatta mana shu madaniy aloqalarimizni, adabiy aloqalarimizni oldingidan ham kengroq darajada rivojlanib borayotganligida bular aks etadi. Turkiy davlatlar ichida men o'ylaymanki, O'zbekiston va Ozarbayjon juda ham bir-biriga yaqin hamkor va dunyo siyosatida hamfikr bo'lib faoliyat olib bormoqdalar. Bu albatta mamlakatlarimizni rivojiga kelgusidagi buyuk maqsadlarimizga erishimizda muhim qadamlar bugun qo'yilmoqda. Albatta biz Ozarbayjon qardoshlarimiz bilan nafaqat tilimiz o'xshash, bizning san'atimiz ham juda bir-biriga yaqin. Bunda musiqa san'atini olamizmi, qo'shiqchilik san'atini olamizmi, yo'q o'sha teatr yo'nalishini olamizmi, hattoki shu operalarimizni olamizmi? Juda bir-biriga yaqin. Bunga misol tariqasida mana shu 2023 yil O'zbekiston kunlari bo'ldi Ozarbayjonda, bizning muqimiy teatri muvaffaq bo'ldi qatnashishga, qaynana spektakli bilan qatnashib keldik. Juda bir xuddi O'zbekistonda ijro qilingandek ijro qilindi. Chunki o'sha har bitta so'zni, har bitta qo'shiqni ozarbayjonliklar xuddi o'zlarini bir o'zlarini tillarida tushungandek tushunishdi. Keyin mana biz ko'p ozarbayjonlarning chiqishlarini ko'ramiz, san'atkorlarini qo'shiqlarini bemalol eshitib tarjima qilmasdan ham buni tushunsa bo'ladigan darajada. Shuning uchun o'ylaymanki, bizning aloqalarimiz rivojlanadi. Mana davlatimiz miqyosida ham, san'atkorlar miqyosida ham, xalqimiz bir-biriga bo'lgan o'sha qiziqishi, muhabbati o'ylaymanki, borgan sari kuchli bo'laveradi.